Keyingi navbatda yana shunaqangi mana qo'ylarimiz ekan. Hammasi sog'liqlardan ekan. Orasida bitta qo'chqor bor ekan xolos. Tak, bularga kelsa arzon qo'ylardan ekan mana. 1 million 100 ming so'mdan 1.5 millionga do'ragan mana. Hakim mana shu tomonda 3 ta kichkinasi turibdi-ku. Mana mana ular. 2.5 millionga bitmaydimi uchalasi? 1 million 100dan kami bor ekan bular. Keyingi navbatda boqilgan mana qo'zi-qo'chqorchalar. Bular esa yemlanmagan, yemlashga tayyor qilib, mana junlarini olib chiroyli qilib bergan ekan. Kimini 200'den kami var ekan bular. Qo'ylar arzon lekin bugun. Sovuqda odam chiqmayapti uncha. Mana shunaqa dumbalaklar mana. 2 million 200'den kami var deyapti mana. Xaridor yo'q bugun bozorda lekin. Keyingi navbatdagilar mana 2 milliondan kami var ekan. 17 dan beri o'raras, optimiga. Optimiga 1 million 700 dan beri o'rar ekan. Bugun qani bozor vaqti arzon bo'lyapti mana. Tekan bugun. Bugun haqiqiy dehqon bozori bo'lyapti. Hamma yoqda qiruv tuman tushyapti, odamlar so'qatib, xaridorlar chiqmadi degan. Qo'llaringizga xaridor yo'q, kelib qolinglar ey. Bepul. Bo'za. Ganchda. Bu ham ichida. Bu yo'qolish bazar. Rostdan ham 1 million 700 ga solsangiz telefon nomerini qo'ying aka. Ayting. Nima qilishadi hozir? Ha, qilishadi. Ayting. 91li. 681. 684. 1 1 1. 681. 06 06. 06 06. Ha, shu. Jiguli jiguli. Ha, jiguli jiguli. O'zlar topib olishadi. 01. Ismi kim? 02. Ismi? Saqob Husniddin. Husniddin aka bog'lansanglar mana shunaqangi qo'chqorlardan bugun mana vaqti arzon bo'pti. Qo'rg'onchi kafeya pochini ma'lum. 5 kamadan chuy. 1.700 dan beri olar ekan lekin seriyozda shularda. Aizlar mana Sixani bozorimizda Angul echkilari bor ekan mana sotuvda. Ular urg'ochisimi erkagimi? Urg'ochisi. Ikkalasi ham urg'ochi ekan. Qancha so'rayapsiz juftiga? 3 million so'rayapti. Juftiga 3 million. Sut ko'p beradimi bular? Ha, sut ko'p beradi. Sut ko'p beradi ya sotuvdan ekan mana. Juni ham qimmatda mana aka. Juni ham qimmat ekan bular. Juftiga 3 million so'rayapti ekan mana. Bu qo'ylaringiz nech pul qo'ylar? Qo'ylar 16.5 dan so'rashdi. Abi ikkalasini ha qo'chqora bular. 5 ta qo'chqora. 1 million 650 ming so'mdan so'rab qo'yishdan hammasini bermayaptilar akamiz. 18 ga o'tib beramiz bularga. 18 ga o'tib beramiz. 18 ga o'tib berar ekan mana. Mana haqiqatan ham bugun Sixani bozor arzon bo'ladi. Mana shunaqangi dumbalak chiroyli qo'ylar bor ekan akamizda. O'zi qo'chqorcha, sovliq, bo'g'oz, to'qliq, echki luboydan qilib berib o'rar ekan. Telefon nomer qo'yamiz aka. Ha, qo'yamiz. Ayting. 95li. 002 002 39 40. Ismingiz? Shavkat. Shavkat aka bog'lansalaring mana. Ko'rasiz. Sog'liq uchun foydali echkini sutlari mana. Kecha tomog'im og'riy ekanda mana ham echkini sutidan ichdim. O'zi qo'chqorchalar, bolani azdirgan sog'liqlar, bug'o sog'liqlar luboydan qilib berib o'rar ekan. Keyingi navbatda mana qo'zichoqlar, sog'liqlar. Bir million so'mdan kami bor ekan. Nomer nechida aka? Nomer 91li 661 37 37 37 37. 661 37 37 mana shunaqangi sovliq. Qo'zichoqlardan zaril deganlar, qo'chqorchalari ham bor ekan. Orzoroq qo'ylardan so'raganlarga mana aralash. Bu tomon sog'liqmi hammasi yo qo'chqorlari ham bor? 1.5 bor. Qo'chqorlari ham bor. 1.5 milliondan 2.5 milliongacha. Mana ma'lumotlarni qanchadan berasiz? Minus deyapti, zajlar kam bor. Mana 1 million berasizmi buni? Uy kishinalarni mana 1 million 300 ming so'mdan deyapti. Keyingi navbatda mana qo'chqorlar, bular sal quruq bosib qolgan ekan.
Kimli o gizmesin ben bir şey yapacağım buraya. Suda buldum aka bulaga. 1.5 milliondan suda bo'lyapti. Siz 1.5dan so'rayapsiz-a? Asha aka 1.5dan so'rayotgan mana. Qo'chqori bormi? 1.5. Hammasi qo'chqor ekan. Bu bozor endi. 1 so'm so'rasang haqqi bor.